Barchangizga salom do'stlar, sizlar bilan Creeper Gamer. Bugun biz top 3 da eng horror modlarni ko'rib chiqamiz. Qani unda videoni boshlaymiz. Spam bo'lishim bilan qanaqadir g'alati narsa turibdi bu yerda. Albatta buni ko'rmasak bo'lmaydi biz do'stlar. Nimadir bor bu yerda. Hech narsa yo'q ekan. Prosta joy ekan bu yer, menimcha to'g'rimi? Spektator ko'rib qo'ymasak bo'lmaydi. Qani spektator mod. Endi buni ko'ramiz. Qani nima bor ekan buni ichida? Hech narsa yo'q, prosta shunaqa joy ekan. Mayli, X-ray modidan oddiy modga aylanamiz. Bo'ldi. Endi esa modlarni ko'rsatib chiqaman albatta. Birinchi yo'q, buzilgan portalmi? Buzilgan portal nima qilyapti bu yerda? Yo'q, qishloq. Hazillashdim do'stlar. Bu aslida set. Agar shu setni bilmoqchi bo'lsangiz, albatta videoni oxirigacha ko'ring. Keyin yana bir narsa do'stlar, agar siz mod yasash, o'zingiz mod yasamoqchi bo'lsangiz, videoni oxirigacha ko'rsangiz, men sizga qanday qilib o'zingiz mod yasashni o'rgataman. Men ham hozir mod yasashni o'rganyapman. Ancha yaxshi modlar yasashni o'rganib oldim. Siz ham menga o'xshab mod yasab Minecraftga qo'shib o'ynasangiz bo'ladi. Bu juda ham oson va videoning oxirida buni o'rgataman. Bu yerda qishloqqa shunchaki yuribdi. Yo'q, qishloqda shunchalik ham kam narsa bo'ladimi? Bezoraning tillalari o'zi ikkitagina ekan. Buni ham olib ketamiz. Uchta qo'y yuribdi qishloqda. Bu yerda lava. Xullas, bu set juda ham zo'r. Endi esa ko'p cho'zib o'tirmasdan birinchi modni ko'rsataman. Birinchi mod bu Siren hayot. Menimcha buni hamma biladi, ko'rgan, juda sal horrorroq bo'lishi uchun. Va Siren hayot daraxtlarning orasida bo'ladi. Bu yerda lekin daraxt ko'rinmayapti. Biroz daraxt qidiramiz. Bu qishloqni oldiga qo'ymay qo'yganlik. Mana bu yerga Siren hayot turadi. Ko'rinishi juda ham qo'rqinchli. Bu yerda nima qilyapti? Nima bo'ladi? Bu yerdan qanaqadir tutun chiqyapti. Hamma hayvonlarni o'ldirib tashlaydi, qishloqlarni ham. Bu yomon. Do'stlar, joni ketyaptimi buni? Joni ketar ekan. Bo'ladi deb o'ylaysizlar. Nezaret qilishdi. 3 marta urdim. Buni xatasi menimcha ko'p. O'lmadi. Nezaret qilishdi. Keyingi mod. Nimaga mana shunaqa joylar paydo bo'lib qolyapti? Bu menimcha men qo'shgan modni deb. Bu yerda qanaqadir so'roq blok bo'lyapti. Yo'q. Bug bo'lib qoldi. Xullas, endi bu yerga keyingi modni ko'rsataman. Xullas, Siren hayot juda ham katta, men o'ylaganimdan kattaroq va kuchliroq ekan. Ular ochilmagan narsalar. Mana. Bugun shularni ko'rsataman yana. Spriet degan Minigo Guk. Bu menimcha bular uchalasi men aytgan modlar bo'lsa kerak. Og'zini qaranglar buni. Juda ham qo'rqinchli. Bu boss ekan, qoch. Boss. Bu juda kuchli boss bo'lsa kerak do'stlar. Agar oldidan narsa chiqarib ketyaptimi bu boss? Bizga uchish effektini berdi. Uchib ketyapmiz. Menimcha bu boss anaqa uchadigan boss bo'lsa kerak. Xullas, bo'ldi. Endi Minigo. Bu menimcha o'sha 3-modga kelib qoldik. Minigo. Chivincha. Pashshami, chivinmi? Chivinga o'xshayapti ko'proq. Chivin ekan.
Faqat buni o'rin oladigancha buni. Holda bular bilan oxirida urushib ham ko'rsataman. Shuma bu kichkina, lekin kichkina bo'lgani bilan sal qo'rqinchliroq ko'rinyapti. Ovozlari ham qo'rqinchli. Endi bular bilan urushib ko'ramiz do'stlar. Shu yerlarda urushib ko'raveraman. Ustimga aslahalarni kiya olmasam, o'lib ketsam kerak. Albatta qalqonni taqib olamiz. Bu yerga esa yaxshi nazaret qilich bilan bular bilan urushamiz. Oyli chiroyli ko'rinishini qaranglar. Qani o'tamiz. Mana skeletonlarni o'zida o'lib ketsam kerak. Do'stlar, qochinglar. Yorq bo'lyapti, bu yaxshi. Xullas, birinchisi Spriyet bilan urushamiz. Ke birga mizir taqdi. Voy, zombidan qo'rqib ketibman. Spriyet nima beradi? Bizga daraja beradi. Bu bilan urushdik, yana bitta ham urushib ko'rsataman. Voy, uruni yarimgina. Emas ekan. Bu Shlamber. Shlamberni hali qo'yib ko'rmagan ekanman, Shlamber. Yo-mayo do'stlar, hali buni qo'ymagan edim. Spam qilmagan edim to'g'rirog'i. Shlamber juda kuchli mod. Do'stlar, qaranglar. Agar men buni o'tkazordimmi? Minigo bilan urushib turaylik. Ay. Minigo. Qani Minigo? Yo'qki. Qochib ketdi, bu qo'rqoq ekan to'g'risini aytsam. Menga otma olovli o'qing bilan. Mana bilan o'shaman. Bu juda kuchli boss. Qoch Creeper. Minigo kelib, men bilan birga urush. Menimcha bu qo'rqoq. Endi bir balo. Ke. Tuxum yetmayaptim, ke birga urushamiz. Menimcha bu rostdan ham qo'rqoq. Oddiy odamga tegmas ekan. Ke birga urushamiz. Faqat moblarni o'ldiradimi bu? Ke men ham aytayapman urushamiz deb. Ay. Jonim ketdi o'lgur. Endi bu bilan urushdik. Va qoch. Sekin bo'ldi. Sekinroq ur, aka. Men qo'rqaman. Uruning namcha kuchli bo'lar. O'ldirdik do'stlar. Iltimos like bosib qo'yinglar. Kanalimiz hali 1000 ta bo'lishi kerak. Ko'p like bosib obuna bo'lsangiz, ko'p videolar chiqaraman, shunga o'xshash qiziq videolar chiqaraman. Xullas, birga endi oxirgisi bu juda kuchli boss degan umiddaman. Men o'ylagandan ham kuchliroq ekan do'stlar. Tushyapman men, sigir qochib tursan. Qoch. Do'stlar. Spawn. Do'stlar, qanaqasiga shunchalik kuchli bo'ladimi? Endi esa do'stlar, videoning oxiri men qanday bu setni ham aytaman va qanday qilib mod yasashni ham o'rgataman do'stlar. Birinchi setni aytamiz. Set tepada chiqqan 38 12 do'stlar. Albatta esingizdan chiqib qolmasin, yozib ko'ring. Ishonmasangiz o'zingiz mer ochib 38 12 deb set qo'yib qilib ko'ringlar. O'xshaydi sizlar. Endi esa qanday qilib mod yasashni o'rgataman. Mod yasash mana shunday bo'ladi. Craft add-ons degan mana shu ilovaga kiramiz. Bu ilovada juda ham ko'p modlar bor do'stlar. Menga ham yoqadi bu ilova. Bu yerda kartalar ham bor do'stlar. Dahshat kartalar, teksturalar ham bor. Juda kuchli, juda zo'r teksturalar bor va urug'lar ham bor. Bu yerda skin topsangiz ham bo'ladi o'zingizga. Bu yerda men o'zimning skinim ham bor. Mana bu yerda hozir o'zimning skinimni ham ko'rsataman. Men o'zim shu yerdan skinimni olganman. Mana ishonmasangiz ko'rib turibsiz. Challenges bor. Challengesga kirib har xil challengelarni bajarsangiz bo'ladi. Sizga olmos beradi. Keyin siz olmosdan o'zingizga yangi narsa olsangiz bo'ladi. Challengelardan yutib. Xullas, challengelarni hozir ochmayapti. Bu yerni ham ochmay qoladi. Bo'ldi. Bu yerda esa odamlar yasagan modlar, hozir yasayotgan odamlar yasayotgan modlar, mana bu mod lekin menga yoqdi do'stlar. Do'stlar, yaxshi mod ekan, like bosib qo'yamiz. Like bosib mana shunaqa qilib qo'ysangiz bo'ladi. Keyin kommentariy yozsangiz ham bo'ladi.
unga tekinga mana shunaqa tashlab bersangiz ham bo'ladi. Zo'r ilova sizlarga tavsiya qilaman. Bu yerda chats bor. Chatsda do'stlaringiz bilan yozsangiz bo'ladi. Eng qiziq joyi. Mana masalan bu yerda Creperia, Chat of Creperia degan chatga kira olsangiz bo'ladi. Bu yerga faqat creperlar kira oladi. Masalan, men kirganman bu yerga. Mana masalan hammaga gapirsam ham bo'ladi, ovozli xabar bilan bu yerga yozsam ham bo'ladi. Bular ingliz bo'lgani uchun hello everyone deymiz. Keyin esa hello right bo'ldi. Hamma buni ko'rib hello deb ketaveradi. Do'stlar, bu yerda har qanday yozasiz. Meni bu eng yaqin do'stim, do'stlar. Ular ingliz lekin eng yaqin do'stim emas, ingliz eng yaqin do'stim. O'zimda do'stlarim bor, o'zbek. Hello, hi. You models are great deganman. Thanks bro degan. Menimcha inglizchani bilsangiz bilan hammasini bemalol o'qiy olasiz. Xullas, men yozgandan keyin u yozmay qo'ygan. Mana bu yerdan keyin sekin yozgan. Keyin esa men hello bro deganman. Thanks for on diamonds. Hello bro. Hello, how are you? I'm good and you me too. Xullas, bu yerda hamma bilan yozgandan keyin mana chatlar bo'ladi. Bu yerda projects bor. Projectsda mana shunday narsalar bor va albatta endi esa mod yasashni ham aytaman. Mana bu plus degan narsani bosasiz. Va bu yerda skin yasasangiz bo'ladi. Kiyim yasasangiz bo'ladi. Addon kiyim emas, mana shunaqa skin. 3D skin yasasangiz bo'ladi. Men hozir mod yasashni o'rgataman. Bu yerda bitta mod yasash uchun masalan biz mana uni tanlaymiz. Keyin mana uni bosamiz, mana tugmani bosamiz. Va ko'rishingiz mumkin, mana bu mod. Uni har xil rangga bo'yab, bu yerdan har xil rangga bo'yab, chiroyliroq qilib, qo'rqinchli qilib har xil narsa qilib tashlasangiz bo'ladi. Va bu yerdan mana shu qora qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Xullas, xohlaganingizni qilib bo'lgandan keyin don't save. Xullas, bu yerda uni ya'ni tuxumni rangini qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Masalan, uni mana rang qilib tashlaysiz, o'zingiz xohlagan rangingizni qilasiz yoki mana shunaqa qilib Drazer qilsangiz ham bo'ladi. Mana shunday bo'lib ketadi. Zo'r bo'ladi. Men sizlarga bu tavsiya qilaman buni. Bu yerga uni animatsiyasini yugurganda, bunaqa qilganda hamma animatsiyalarni mana shunaqa qilib hozir o'rgata qolay. Bu yerdan sekin mana buni bosasiz. Keyin esa buni bu yerga sal bunaqa qilib qo'yasiz. Keyin bu yerda 0,1 sekundda u mana shunaqa qiladi. Xullas, uning animatsiyasini ko'rishingiz mumkin o'zi. Xullas, har xil animatsiyalar yasaysiz bu yerdan. Keyin esa yana har xil narsalar yasasangiz bo'ladi. Bu yerdan uni nomini, keyin bu yerdan uni jonini, uni hippisi, xullas, qaysi hayvondan qo'rqishini ham qilsangiz bo'ladi. Bu yerda qaysi uning oilasini qilsangiz bo'ladi. Xullas, juda ko'p narsa qilsangiz bo'ladi. Keyin buni qanday paydo bo'lishini ham qilsangiz bo'ladi. Masalan, daraxt qo'yasiz, bu yerga o't qo'yasiz. Shunaqa xohlagan blogingizni izlab, bu yerdan izlab qo'ysangiz bo'ladi. O'zimni mana modlarini qo'yib qo'ysam ham bo'ladi. Bu o'zimni akretni yasagan modim. Buni ham o'zim yasaganman. Xullas, o'zim ko'p modlar yasaganman va sizlarga buni tavsiya qilaman. Qani unda hammaga xayr, sog' omon bo'ling. Keyingi videolarimda albatta meni yangi videolarimni ko'ring. Hammaga xayr.